Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz Melbet dasturlarini ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. Kirganimizdan so'ng mana kirish bo'limi bor va ro'yxatdan o'tish bo'limi bor. Biz ro'yxatdan o'tish bo'limini ustiga bosamiz. И bu yerdan bir boshidan va telefon raqami orqali, Gmail pochta и ijtimoiy tarmoqlar orqali o'tsak bo'ladi. Bizlar bir boshidan o'tishni boshlaymiz. Mamlakat degan joyga o'zimiz turgan mamlakatni belgilaymiz. Rossiyada bo'lsangiz Rossiyada или тоже qayerda bo'lsangiz, shuni belgilaysiz. И belgilagan joyingiz bilan Melbetga ulaydigan nomeringiz to'g'ri bir xil tushishi kerak. Mamlakat bilan O'zbekiston nomerimi или Rossiya nomerimi. И valyuta, Melbet dasturini ichida qaysi valyutada o'ynaysiz? O'zbek so'mi или AQSh dollar или yevro. И тоже tepaga boyagi yozsangiz ham bo'ladi, rubl. Bizlar o'zbek so'mida o'ynaymiz. Promokod degan joyiga F777 yozamiz. И keyin mana bonuslar ko'rsak bo'ladi. Sport o'yinlari uchun 20 million so'm bonus beradi. A kazino va games o'yinlari uchun 215 million so'm. Bizlar kazino va games o'yinlariga qo'yamiz. Ro'yxatdan o'tish. Men robot emasman. Mototsikl. Melbetni o'zini shunday texnik nosozliklar bo'lib turadi. Bunga e'tibor qilmaymiz. Hozir qabul qiladi, qarab turslaringiz. Chiqib ketish shart emas. Mana уже bizlarga akkaunt ochildi. И keyin birdan сразу hisob to'ldirishga bo'lib o'tdi. Hisob to'ldirishda Humo bor, но Uzkassa bor, и тоже kriptovalyuta, Uzcard bor. Bizlar pastdan menyuni ustiga bosamiz va tepada настройка undovcha turibdi, o'shani ustiga bosamiz. И keyin tepada yana odamchani ustiga bosamiz. Ma'lumotlarni to'ldiring. Bu yerga ism, familiyamizni yozib chiqishimiz shart. Mana bu yerga telefon raqami ulasak bo'ladi. И keyin o'zimizni Gmail pochta и boshida bergan parolni o'zgartirsak bo'ladi. Hammaga omad, promokodimiz F777.